Bu iki kişi Suriyada hala hem cang kılıyotken songi Britanyalik kurallı cihatçılardandır. Amir Deqais ve Abu Yusuf en meşhur şafakatsiz ifrati guruhlar safiga koşulganlar. Bu İdlib. Amir ise Britanyanın Brighton şehriden. O 5 yıl oldin Buyuk Britanyanı terk etken. İdlib'ke karşı hücum tuxtatılıp koyulganı uçun adamlar hatırcan. Amir xarit qilish uchun bozorga chiqmoqda. Britaniyada u qidirilayotgan odam. Suriyada u erkin. Bu yerga jihad uchun kelgan. Shu paytda oila qurib, bir qizning otasi bo'ldi. Men oilab ular bilan Skype orqali muloqotda bo'lganman. Britaniya ularning kelishlarini istamaydi. Biroq Suriyada ham ularni xush ko'rmaydilar. Siz va chet ellik islomchi do'stlaringiz yordam berish uchun Suriyaga borganlaringizni aytasizlar. Suriyaliklarning ko'pincisi siz vaziyatni yomon qilgansiz va shu uchun ham siz ketishingiz kerak deb aytmoqdalar. Hech kim menga Suriyani tark etishimni aytishmagan. Ammo juda ko'p imkoniyat qolmagan ko'rinadi. Siz va chet ellik jangchilarga o'lim yoki hibsga olinish qolgan. Uchinchi yo'l bormi? Sizga ishonsam men allaqachon ketgan bo'lardim. Men uchun Suriyada har doim vaziyat o'zgarib turadi. Doimo to'siqlar bor. Har doim qiyinchilik topiladi. Ammo men bilan sizning oramizdagi farq mening e'tiqodim. Bunday ifrotiy e'tiqod jangchilarni kuchaytirmoqda. Hatto ular urushni qo'ldan boy berayotgan bo'lsa ham, biroq bu odamlar Al-Qoida bilan aloqador An-Nusra jabhasini qo'llab-quvvatlanishini to'xtatmaydilar. Abu Yusuf Suriyani hech qachon tark etmasligini aytadi. Lekin u hali ham o'zining kimligini yashirishni istaydi. Siz va boshqa xorijiy jangarilar rejim bilan murosaga kelishib, qurolli kurashdan voz kechib ketishingizga vaqt kelmadimi? Agar aslahani tashlasam, rejimning tajovuz, qatl va zo'ravonliklarini to'xtatish bo'yicha biron kafolat olamanmi? Dunyodagi hech qanday kuchli davlat qurolimni qo'yganim uchun meni qutqarishga bu yerga kelmaydi. Siz o'lsak ham biz baxtli bo'lamiz deb aytasiz. Ammo aholi haqida agar ularni qurbon qilmoqchi bo'lsangiz, bu ularning tanlovi emas-ku. Agar men bu mintaqani tark etsam, ular qatl qilinmaydi, ularga tajovuz bo'lmaydi yoki bosimga va zulmga duch kelmasliklarini ishontira olsangiz, menga kifolat bering. Bu yerda ular qurolli jihod bilan shaxsiy hayotlarini ham olib bormoqda. Suriyalik ayollarga o'ylangan bo'lishsa ham, o'zliklarini yo'qotgan. Adlib atrofidagi tapaliklarda yana bir britaniyalik jangara Abu Dijono gazma qilmoqda. Ba'zi xorijiy jangchilar bu yer bilan o'z aloqalarini uzib, so'nggi bir necha hafta ichida Suriyadan qochib chiqishdi. Boshqalar yashirincha oilalarini chiqarishga tayyorgarlik ko'rmoqdalar. Abu Dijono ham bu yerda qolishini aytadi. Bu britaniyalik qurolli jihodchilar uchun oddiy hayotning oxirgi lahzalari bo'lishi mumkin. Ular hech qachon bunchalik yakkalanib qolmagan. Ular va ularning ifroti ittifoqchilarining keyingi qarori hech qachon bunday ahamiyatga ega bo'lmagan. Adlibda qamalgan 3 million insonning taqdiri ham ularning qaroriga bog'lanib qolgan.